Bizani kuzatuvchilarimiz, yangi yozuvlarimiz yana keldi. Bilasizlar, har doim eng oxirgi yozuvlarni chiqaryapmiz. Qaysi biriga siqilay birga bo'lar. Qo'rqmanglar, barchasi nazoratim ostida. Uyga malib olib qo'yganman. Bu tirikchilik uchun. Biz ko'chaga dadamizni pullarimiz, onamizning duolarini olib chiqdik. Orzular orzuligicha qolmaydi, yurak urib tursa bas, oqsi, yashil, qora ranglari bor. Alhamdulillah, oq rangi bor. Biz sizni ko'rmasdan sevdik yo Rasulullohni oq qorasi bor. To'rt oy go'zal, lekin onamning tabassumi oydanda go'zal, oq qorasi bor. Namazni bilgan biladi, bilmagan o'zi biladi. Oq qorasi bor, mehr ko'zda dilqiralik bo'lmasin. Qorong'ulik abadiy emas. Ko'rib turibsizlar, bu ham trenddagi yozuvlarimiz. Mayli alda, mayli kul, qaytar dunyo, tayyor tur. Mana bu ham eng trenddagi chiqdi bu ham. Вообще zo'r ketyapti bu ham. Dunyo shunchalar qimmatmi? Oq qorasi bor. Dey, mana bu ko'rgan bo'lsanglar, bu ham hozir trendda yuribdi bu ham. Sandan ham, mandan ham, bizdan ham, boydan ham qolar dunyo. Buni ham oq qoralari bor. Вообще trendga chiqib ketdi bu ham. Pulsiz erkakni onasi yaxshi ko'radi, oq qorasi bor. Garajga BYD olib qo'yganman Damas tirikchilik uchun. Bu ham kelgan. Xullas, ko'rib turgan yozuvlarimiz barchasi narxi 20 ming so'm. Оптом ga 10 mingdan qilib beramiz. Bemalol bizani kuzatishda davom etib, подписка ni ayamasdan layklarni bosib turamiz.